Boshqa bir o'zbek telekanallarida bugun o'xshashi paydo bo'lib borayotgan Aldama meni ko'rsatuvining originali yana efirda. Assalomu alaykum. Ismi sharifini aytsak kifoya. Otabek Mahkamov janoblari. Hamayla, uni ismini men reklama qilmayman chunki shunday. Eshitamiz. Kim? Shundoq ham shu kanalda ishlaydi. Alisher Uzoqov. Kim? Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov. Lekin uni ismini ayta olmayman. Unda jasorat. Oh my goodness. Doimgidek bir qahramon atrofidagi mishmishlarga siz bilan birgalikda barham beramiz. Bugungi mehmonimiz esa serqirra ijodkor Otabek Mahkamov janoblari. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hayvonlardan qo'rqasizmi? Yo'q, men ko'proq odamlardan qo'rqaman. Haqiqatdanchi? Faqat odamlardan, ba'zi bir odamlardan. Chunki hayvonlar ba'zida ba'zi bir hayvonlar ba'zi bir odamlardan ko'ra farosatliroq bo'ladi. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Akay City Toshkentdagi baland va muhtasham uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun to'g'ri tanlov. Va bizning navbatdagi homiyimiz Bravo sariyoqlari. Tanlovingiz uchun tashakkur. Dasturimizni tasvirga olishda yaqindan yordam berayotgani uchun Aiko kompaniyasiga Flowers Garden Landshaft Design markaziga hamda boshlovchi imijini taqdim etgan Turk brand liboslar uyiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Musiqiy bezaklarni bizga Asadbek Hamdamov boshchiligidagi Amor Band guruhi taqdim etyapti. Otabek aka. Alla bek. 5 ta savolimiz bor. Ikkita yo'lingiz: haqiqat yoki jasorat. Mashhur bir kino aktyor bilan Xorazmga xizmat safariga borgansiz. Aynan mana shu xizmat safarida u muxlislar bilan bog'liq bir holatda siz bilan tortishib qolgan. Siz esa o'tgan kuning qanday bo'lganu, bugun qandaysan degan ma'nodagi fikrni aytgansiz. Va hozirgi kunda ushbu kino aktyor bilan har holda salomlashmaysiz ham. Umuman aloqalar uzilib ketgan. O'sha kino aktyor kim? Va Xivada, Ichanqalada bo'lgan voqea qanday bo'lgan? Sizlarga qiziqmi? Shunaqa bir ismini aytgim kelmayapti-ki, vot. Keling, ismini aytib o'tiring, unda voqea nima bo'lgan? Oh. Muxlislar jasorat deyishyapti. Biz birga shu aylanib yurgan paytimizda o'sha Ichanqalada adashmasam, shu muxlislar kelib oldimizga ancha rasmga tushgan, keyin o'sha keyingi endi menimcha san'atkori orzulardan biri uni oldiga kelib kimdir assalomu alaykum siz bilan rasmga tushib olaymi deyish, menimcha men shunaqa deb o'ylovdim o'sha paytgacha. Va bu san'atkorimiz o'sha assalomu alaykum rasmga tushib olsa bo'ladimi deganda yo'q deb javob bergan. Shundan keyin men hayron qolib, nimaga yo'q degan, kayfiyatim yo'q degan. Kayfiyating bo'lmasa, demak, bekor san'atga kelibsan dedim, chunki eng kayfiyatli insonlar san'atda bo'ladi. Har qanday holatda ham muxlis bor, biz bor, menimcha. Tushunarli, demak, u san'atkor muxlislarni o'zidan yitargan. Balkin ayni o'sha paytda nimadandir bir depressiyada bo'lgandir, lekin menimcha biz bu depressiyani bildirmasligimiz kerak. Kim? Hamayla, uni ismini men reklama qilmayman chunki shunday. Eshitamiz. Kim? Shundoq ham shu kanalda ishlaydi. Alisher Uzoqov. Kim? Alisher Uzoqov. Alisher Uzoqov. Sobiq o'zbek kino aktyori bilan yaqin do'st bo'lgansiz. Endi aktyorlar bir-biri bilan do'st bo'lishi aniq. Lekin u tobora sizni bir narsaga shu darajada da'vat qilganki, oxir-oqibat do'stlikdan voz kechgansiz. Organlar xodimlari sizlarni kuzatib yurganini bilib, siz u bilan do'stlik rishtalarini yig'ishtirgansiz. Xo'sh, nima uchun aynan bunday kuzatuv bo'lgan va
ushbu aktyor kim? Tushunmadim, nimaga taajjublanmasiz? Yo savollar shunchaki siqasi chiqqan savollarmi? Yo, xursandchiligimdan qayerda sakrashni bilmayman. Bu odam yoki bu odam? Albatta. Qanaqa reaksiya bo'lish kerak yana? Sal aniqlik kiritmoqchiman. Kuzatuv boshlagan paytda biz do'stligimizni yig'ishtirib qo'ymaganmiz. Aksincha, undan da yaqin do'st bo'lganmiz. Nimaga? Haqiqiy do'st eng qiyin vaziyatda bilinadi-yu qanaqaligi. Va u bilan o'sha keyingi qiyinchiliklar, aynan qonun bilan bo'lgan muammolarda xususan men o'zim ishtirok etib, unga yordam berishga harakat qilganman. Lekin uning ismini ayta olmayman. Unda jasorat. Qani ketdik. Zambiyaning qurbaqalari. Bilaman qanaqa qurbaqaligini, zoologiyadan yaxshi o'tganman. Agar yopishib qolsa, barmog'im bilan birga kesiladi. Sizdan bir iltimosim bo'ladi, Ma'ruf Xo'ja. Polizga hech narsa kiymaysiz. Bilaman. Ko'zingizni taqsam maylimi? Mayli, nima qilmoqchisiz? Unda yozilgan xatpat yo'q. Yo, boshqa narsa. Siz yonimda faqat turmaysiz. Men ko'rdim, boshqa ko'rsatib turadi. Oq qilib qo'rqitganlaringizni. Tushunaling? Olqishlab qo'yamiz. Aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz. Mening liboslarim Turk brand magazinidan taqdim etilgan. Shuning uchun hozir sizga ham ajoyib sovg'a bor. Buning ichida nima? Kalta kesaymi? Magazindan, marhamat. To'xtang, birinchi oching buni. Yo'q, umuman sizga ishonchim yo'q. Oching, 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 oching. O'zingiz ochib ko'ring. Yo'q. Oching. 1, 2, 3. Ne oling? Na, bu boshqa gap, rahmat. Qo'yin. Umuman san'atdamisiz, do'stingiz, dushmaningiz bo'lishi aniq. Mashhur bir kinorejissyor bilan sizni urushtirib qo'ygan aktrisa bor. Balki o'rtangizdagi tushunmovchilikdir. Balki u haqiqatdir. Lekin aynan o'sha rejissyorning kinosiga tushmasligingiz ham mumkin bo'lib qolgan. Bu yerda uddaburonlik qilgan aktrisa kim? Va aynan qaysi kinorejissyor qaysi kinosiga sizni olmoqchi bo'lmagan? U rejissyor meni olish olmasligiga umuman o'tda muammo bo'lmagan. O'tda o'sha demak, siz aytayotgan aktrisa har xil mish-mish gaplarni o'sha paytda demak, unisiga buni aytib beradi, bunisiga borib buni aytib beradi. Jasorat ko'rsatarsiz. Shafqat deyishyapti-ku. Shafqat deyishyapti. Shafqat deyishmayapti, jasorat. Sizni juda ham jasoratli ekanligingizdan ular mamnun. Qani ketdik. Ehtiyot bo'lasiz. Qani ketdik. Xo'p, nechtasini? 5tasini. O'zingiz.
Ak, zoologiya fanini. Ehtiyot bo'ling! Voh! Yana bir aktyor bilan bog'liq. U hozir O'zbekistonda istiqomat qilmaydi. Aynan ushbu aktyor bilan ham o'rtoq bo'lgansiz. Nimaga o'zi hamma bilan urushgansiz bilmayman, to'g'risi. Bu aktyor bilan ham Bu aktyor bilan ham o'rtangizdagi munosabatlar yakun topgan. Chet elda? Xorijda istiqomat qiladi. Hozirda. U bilan o'rtoq bo'lgansiz, Amerika Qo'shma Shtatlariga borganingizdan keyin munosabatlaringiz yakun topgan. Boisi u giyohvand moddalar iste'mol qilishga sizni taklif etgandir. Yana oydinlik kiritamizmi? Yo'q, kerak emas. Demak, may ishimni umuman urushmayman. Men juda ham samimiy, oq ko'ngil. Yo'q, gapimda emas. Do'stlikni hurmat qiladigan insonman va do'stlikning qoidalari bor. Demak, u aktyor bilan juda ham haqiqatan yaqin do'st edik 16 yildan beri. Agarda noto'g'ri yo'lga kirib qolayotgan bo'lsa, ya'ni qanaqadir bir menga to'g'ri kelmaydigan yo'lda, men sekingina tark etaman xolos mana shu do'stlikni. Bu holatda ham shunday bo'lgan. Ismini bemalol aytsam bo'ladi. Kim? Lekin keling etika qoidalarini baribir saqlaymiz. A, qo'rqasizmi? Yo'q, qo'rqmayman. Qo'rqmayman, lekin bilasizmi? San'at nazarimda Otabek Mahkamov o'sha aktyordan qo'rqadi. Shunaqami? Yo'q, albatta. Menimcha uning ismini hozircha aytmaganimiz yaxshi. Mana bu yerda bitta ukam bor. Va bilaman, o'yinni shartlaridan biri uni taklif qilib, bemalol shartlardan birini qildirish mumkin. Shartlar emas, shunchaki biz sizga imkoniyat berishimiz mumkin. Ha. O'sha ukam shu yerda. Chaqiramiz ukangizni. Azizbek, please welcome. O. Bularda muammo bo'lmaydi, bilasizmi nega? Chunki bular ish shaharda katta bo'lgan. Biz yoshligimizda kubik rubiklarni o'ynab yurgan bo'lsak, bular o'rgimchilardan o'rgilgan. O'rgimchilarni shunaqa bilan bog'lab, har xil tomonlarga o'rganib yurishgan. Adiz Afrikada ishlaganmilar? Yo'q, yo'q, eski shahar. Faqat bu Afrikada bo'ladi. A, mayli. Yo'q, qayerdan olib kelishgan demoqchiman, bunaqa o'rgimchilarni. A, buni ahamiyati yo'q. Marhamat, Azizbek, boshlang. Shoshmaymiz, shoshmaymiz. Biz hech qanday video tasvirsiz syomkani davom ettira olmaymiz. Mana bu kamera sizga muntazir. Agarda har qanday ko'ngilsiz voqea bo'lsa ham, o'z xohishim bilan o'zim tayyorman. O'zim aybdorman. Ketdik. Marufxo'jayevdir. Kameraga qarab. Endi siz qo'yiring yog'ini, yaxshi yuring bilan. Muammosi yo'q. Xo'p, agarda o'sha o'rgimchi qora ko'l deyladimmi? Bu tarantun. Tarantun, ha, tarantun hozir mana u chaq bo'lsa, u bu narsa bo'lsa, men yomonga o'lim yo'q. Peshanamizni borini ko'ramiz, rozimiz. Bu yoq qarab tashlay chiqdi. Ya, yo'q bo'ldi. Ey. Ya! Ya!
qo'llar arqa keldik. Rahmat. Rahmat. Mana bu olqishlar sizga emas, ularga. Harakatdek. Biz davom etamiz. So'nggi savol. Tayyormisiz? Ha. Bizda bu savol qaysidir ma'noda ommalashib boryapti. Anana tusiga ham kiryapti. Biz so'ramoqchi bo'lganimiz. San'at shunday yaxshi bir maskanki, u insonlarga kerak paytida ma'naviy ozuqa tarqatadi. San'at shunday maskanki, u kerak bo'lsa ig'voni ham tarqatadi. Xo'sh, sizni ig'vo qilib, g'ibat qilgan, yoxud sizga tuhmat qilgan va oxir oqibat dushmanga yoxud yuz ko'rmasga aylanib ketgan uchta ijodkor nomi kim? Bunaqasi yo'q emas, bor. Yo'q, bunaqasi yo'q. Bor. Yo'q. Sizga tuhmat yog'dirganlar ham bor. Ha. Unaqalar juda ham ko'p bo'ladi. Ular qanchalik ko'p bo'lsa, demak shunchalik siz muvaffaqiyatlisiz, to'g'rimi? Mana. Xo'sh, o'shanaqalarni uchtasi. Biz nomlarni eshitmoqchimiz. Eshitamizmi? Agarda tuhmatchilarning ismlarini O'zbekistonning eng reytingli kanalida va eng ko'zga ko'ringan ko'rsatuvida aytadigan bo'lsak, ularni mazza qilib xursand qilib, ularga shunaqa bir bepul, beg'araz va bemaraz reklama bergan bo'lamizki, undan ko'ra men jasoratni bajaraman. Demak, biz nima qilamiz? Unda tuhmatchilarni aytdim-ku, reklama qilguncha undan ko'ra jasorat qilamiz. Ish qilib jasorat ham tuzuq olsa bo'ldi. Ha. Yashiritsa kelta kesak. O'tkir tishli kalta kessak. Marhamat. Azizlar, yaqin 30 daqiqa sizga adrenalin baxshida eta olgan Aldama meni loyihasi mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Dasturimiz so'ngida doimgidek bizning homiylarimiz nomlari tilga olinadi. Ular Akai City, Toshkentdagi baland va hashamatli uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun to'g'ri vosita. Bravo saryoqlari, tanlovingiz uchun tashakkur. Mening liboslarimni taqdim etgan turk brend do'koniga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Aiko mebellar uyi hamda Flowers Garden landshaft dizayn markazi ham tasvirga olish uchun bizga yaqindan ko'makdosh bo'ldi. Musiqiy bezaklarni taqdim etgan esa Amor Band guruhi edi. Bravo saryoqlari esa mana bunday ajoyib sovg'ani sizga taqdim etadi. Marhamat. Rahmat. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlaringiz. Menimcha bunaqa ko'rsatuvlar ko'proq bo'lish kerak. Tomoshabin esa o'zi kerakli bahoni berib oladi. Bu qanchalik ko'rsatuv bizning jamiyatga, mentalitetga, o'zligimizga va boshqa narsasiga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Lekin tomoshabinda hamisha tanlov bo'lishi kerak. U xohlasa buni, xohlasa buni ko'rish kerak va hech kim bunasini taqlab qo'ymaslik kerak deb o'ylayman. Bu yerda meni o'rnimda o'tirgan qurbonlarga, ijodkorlarga va san'atkorlarga
Men optimizmni tilab qo'ygan bo'lardim. Ya'ni har qanday bo'lgan qiyin vaziyatda ham albatta yaxshilikni ko'rib, kamroq bo'tda gapirib, ko'proq u yerda jasorat ko'rsatib, faqatgina optimistik shaxs bo'lishlariga. Chunki o'z vaqtida amerikalik yozuvchi Ernest Hemingway yaxshi gap bo'lgan. Optimistlar samolyotni tura qilishgan, pessimistlar esa parashutni. Aha, tushunarli. Azizlar, Otabek Mahkamov bunaqa ko'rsatuvlar ko'p bo'lsin dedi. Aynan bunga o'xshashi, buni ko'chirish shart emas. Boshqa bir telekanallarga o'xshab. Biz mana shu yerda siz bilan xayrlashamiz. Yana ko'rishguncha. Omon bo'ling. Aldama mane, jana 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 bajayram. Aldama mane, jana tayatayam. Aldama mane, jonu jonu mu jonu ma vaylam. Aldama mane.